Mamlakatimiz iqtisodiyotining yangi rivojlanish bosqichida moliya iqtisod, bank kredit sohalarida keng imkoniyat va qulayliklar yaratilgan. Tijorat faoliyatini olib borish, bank xizmatidan foydalanish tartibi soddalashtirilgani e'tiborlidir. Albatta, bunday imkoniyatga munosib ravishda halol mehnat qilib, ham o'ziga, ham davlatga foydasi tegayotgan, mamlakat iqtisodiyoti uchun hissa qo'shayotgan yurtdoshlarimiz bilan g'ururlanamiz. Biroq yaratilayotgan yangilik va o'zgarishlardan foydalanib, o'zining g'arazli maqsadlarini amalga oshirayotganlar ham yo'q emas. Qing'ir ishning qiyig'i baribir oshkor bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi hamda Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tergov tadbirlari natijasida o'z imkoniyati va vakolatini suiiste'mol qilgan jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Qayd etish kerakki, mamlakatimizda qonun ustuvorligi, aybsizlik prezumpsiyasi amalda ekanligi, shuningdek, inson huquqlari oliy qadriyat hisoblanishini hamda tergov siri tamoyillarini inobatga olgan holda mazkur lavhada jinoiy guruh a'zolari, ular faoliyat yuritgan yuridik shaxslar oshkor qilinmaydi. Boshqalar bilan bir pullik ishim yo'q, faqat o'zim bo'lsam bo'ldi qabilada noqonuniy daromadga ega bo'lishni maqsad qilgan ayrim kimsalarning ko'ziga xalqning haq ham ko'rinmaydi. Soliqlar va boshqa majburiy to'lovlardan bo'yin tovlab, yengil daromad topishda nafsini jilovlay olmagan jinoiy guruh faoliyati bunga misol. Aniqlanishicha, aslida faqat hujjatlardagina faoliyat yuritgan bir nechta firma va yuridik tashkilotlar ayrim tijorat banklari mutasaddilari bilan o'zaro jinoiy til biriktirgan. Men 4 firmada norasmiy rahbar bo'lganman. Shu firmani ish faoliyati klientlardan pul olib, naqlat berish. Bu soliq to'lamaslik uchun qilingan biznes. Bu biznes banksiz o'tmaydi. Kuniga 4-5 milliard 36 milliard geçen kunlar bugün, o'tkazadigan kunlarımız bugün. Bizde umuman naqd pul yo'q, bizge kontragentler deyiladi, firmalar pul jo'natadi. Bizde şu pulni olib, boshqa joyga jo'natib yuboramiz. Ortada o'zligi xalq olishadi. Kim pulni qaysi, kimga pul qancha berish kerakligi. Bizning vazifamiz bizga tushgan pulni boshqa joyga qayta yuborish. U har kuni shotimiz 0 bo'lishi kerak. O'sha kunning orasida 1 milliard bo'ladimi, 30 milliard bo'ladimi, o'sha joy beradiganlar ham, pul olib keladiganlar ham, ular hammasi o'sha bizning rahbarlarimiz chetida yurgan odamlar. Ularning tanishlari o'zligi telefon qilibmi, gaplashibmi, aytishadi, "Men mana shuncha pul jo'natib yuboraman, mana shuncha pul berasan menga." Bu bir marta ham ish qilinmagan, nimaki u firmalarda ham rahbar, ham glavbuh, ham tasdiqchi bitta odam. Ishchilari yo'q. Ko'rilgan dokumentlar bo'yicha biz o'sha paytda kamida butun respublikada 200 ta obyektda qurilish qilganmiz. Bu bo'lmagan. Bizning firma faqat shu именно tranzit narsaga qilingan. Pul tranzit. U hech qachon hech qanaqa ish qilmaydi, qilmagan. U bir oy ichida bo'layotgan narsalar. U jinoyatlikka hamma biladi jinoyat bo'lgan. Unga 100 million so'm beradigan bo'lsa, menga 50 million har bitta firmadan bergan. Bu 200 million pul olgan. Shuning uchun ham shotdim. Shu jinoyat qilganimizdan juda ham pushaymonmiz. 300 milliardga yaqin so'm mablag'lari soxta firma rahbarlarining nomiga ochilgan plastik kartaga go'yoki moliyaviy yordam ko'rinishida tushirilib, keyinchalik ushbu pullarni sherik banklarda naqdlashtirishgan. Bitta operatsiyada 500 ming, 600 ming dollardan naqdlashtirilgan. Bir necha kun ichida 30 million dollar konvertatsiya qilinib, chet davlatlarga o'tkazib yuborilgan. Aslida norasmiy rahbar xorijdan turib, soxta firmalarni boshqarib kelgan. Bu yerdagi vakil esa oddiy odamlarni moddiy manfaatdorlik evaziga firma direktori va hisobchisi lavozimiga rasmiylashtirgan. Direktor bo'lib tayinlashgan. Boshda so'raganman, noqonuniy ish emasmi? Qanaqa zarari yo'qmisan? Yo'q, qonuniy turda o'yin yuradi deyishgan. Qiziqib kirganman ishga. Bilmaganman, qanaqa dokumentga tushunmasligim aybim bo'lgan. Chunki ma'lumotim yaxshi emas, o'rta ma'lumot. Dokumentlarga tushunmasdim. 1.5 million, 2 million yuborishardi. Telefon orqali aytib turishardi, qayerga borishim, nima qilishim, kim bilan ko'rishim, shartnomalar bo'lsa, shartnomalarga qo'l qo'yardim. Tushunmasdim lekin nima qo'l qo'yotganim. Bankga borib shot ochasanni o'rgatishardi. Dokumentimdan hammasiga ham tushunmaganim uchun shot ochib nimadir qilishardi, keyin qo'limga fleshka berishardi. Shu fleshkani ham qo'l olib topshirardim. Xuddi nima bo'lgan, nima qo'ygan, unisini bilmayman. Juda ham afsusdaman hozir. Noqonuniy bilganimni bu ishga kirmagan bo'lardim, chunki onam manada qancha siqildilar-da, qancha savollarni yo'qotdilar. O'zim ham qilgan ishimdan afsusdaman, noqonuniy deb o'ylamadim bu narsani. Jinoiy guruh 2019 yilning aprelidan dekabr oyiga qadar 1 trillion so'mga yaqin mablag'larni naqdlashtirib, 200 milliard atrofidagi soliq va boshqa majburiy to'lovlardan bo'yin tovlagan. 10 milliardga yaqin davlat byudjeti mablag'larini to'g'ridan-to'g'ri talon-taroj qilgan. Bank tizimidagi rahnamolar, katta miqdordagi pul o'tkazmalariga taqiq qo'yish, shubhali bank operatsiyalari haqida tegishli organlarga o'z vaqtida xabar berish o'rniga manfaatdorlikni afzal bilishgan.
bosh buxgalter bo'lib ishlaganman o'sha bankda. O'sha 2019-yil iyul avgust oylarida bizga yangi boshqaruvchi kelib tayinlandi. O'sha boshqaruvchi o'z huzuriga chaqirib, yangi firmaga hisob raqam ochishga ko'rsatma berdi. Bu firma boshqaruv raisiga tegishliligi, birorta muammo bo'lmasligi to'g'risida meni ogohlantirdi. Va o'sha Markaziy bank yo'riqnomalariga asosan hisob raqam ochib berdik. Va buning natijasida mijozga o'sha kunning o'zida bank kluch va mobil banking dasturlari o'rnatib berildi. 3-4 kun ichida bu firma o'zining pul aylanmalarini boshlandi. Men o'z xizmat vazifamdan foydalanib, ushbu firmaning kunlik pul aylanmalarini tahlil qilish natijasida o'ta yirik miqdordagi pul aylanmalar aylanayotganligi, bu firmaning faoliyati noqonuniy ketayotganligi to'g'risida bir necha marta og'zaki keyin yozma murojaatlar qildim. Hattoki shahar boshqarmasi tomonidan bu firmalarni yopish to'g'risida ko'rsatma berilganda ham shahar boshqaruv raisi tomonidan bu firmalarni to'xtatmaslik to'g'risida ko'rsatma berildi. Va biz shu ko'rsatmaga asosan bu firmalarning faoliyatini vaqtincha to'xtata olmadik. Rahbarlarning og'zaki topshiriqlariga ishonib qolganman. Tergov davomida aniqlanishicha jinoiy guruh a'zolari tomonidan tovar moddiy boyliklar, bino va inshootlarni asl bozor narxidan bir necha barobar ko'proq narxga sotib olinib, ortiqcha qoldiq mablag'lardan o'zaro til biriktirgan firmalar hisob raqamlariga ko'chirib, davlat va jamiyat manfaatlariga milliardlab zarar yetkazishgan. Hozirda tergov harakatlari tamomlanib, jinoyat ishi tegishli xulosa bilan mazmunan ko'rib chiqishlik uchun sudga yuborildi. Keyingi paytlarda davlat organlarida xizmat olib boruvchi xodimlarga pora taklif qilish holatlari tez-tez quloqqa chalinmoqda. Payariq tumani ichki ishlar bo'limida rahbarlik lavozimida ishlayotgan xodimga pora berayotgan shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Gap shundaki, tumanning g'allakor mahallasida yashovchi 41 yoshli fuqaro tarkibida oltin moddasi bo'lgan toshlarni yashash uyiga tashib kelib, noqonuniy ravishda oltin moddasini olish ishlari bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlangan. Ushbu fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda, tarkibida oltin moddasi bo'lishi ehtimoli bo'lgan qum va toshlar, ularni maydalash uchun mo'ljallangan tegirmon tegishli tartibda hujjatlashtirib olingan. Mazkur fuqaroning hamtovog'i sherigining joniga aro kirish maqsadida tosh va qumlarni hujjatlashtirib olib ketmaslik va ishni bosti-bosti qilish evaziga ichki ishlar organi xodimiga 4000 AQSh dollari miqdorida pul taklif qiladi. Pora berish jinoyat ekanligini unutgan shovvozga qonuniy chora ko'rishni so'ragan ichki ishlar xodimining murojaati qanoatlantirildi. Unga ko'ra 2020-yil 15-sentyabr kuni Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizlik boshqarmasi Samarqand viloyati bo'yicha bo'limi Payariq tumani prokuraturasi xodimlari ishtirokida tezkor tadbir o'tkazildi. Fuqaro tuman markazidagi ko'chalardan birida tosh va qumlarni qaytarib olish va ishni yopish uchun 17 million so'm va 1900 AQSh dollari miqdordagi pullarni pora tariqasida berayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Ayni paytda ushbu holat bo'yicha prokuratura organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.